Toshkent viloyatida tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, iqtisodiyotni rivojlantirish, bo'sh turgan obyektlardan samarali foydalanishni tashkil etish maqsadida tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan. Piskent tumanida bu borada amalga oshirilayotgan tadbirlar, yechimini kutayotgan masalalar bilan tanishdik. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi prezidentining 4771 sonli qaroriga muvofiq davlat aktivlarini boshqarish agentligi hamda Toshkent viloyati hokimligini qo'shma qarori qabul qilindi, ya'ni viloyatdagi davlat idoralari ustav fonida davlat ulushi mavjud bo'lgan xo'jaliklarga tegishli bo'lgan ma'muriy va ijtimoiy obyektlarni xatlovni o'tkazish bo'yicha tegishli ishlar amalga oshirilib borilmoqda. Mana qo'shma qaroriga asosan bugungi kunda xatlov ishlari olib borilmoqda. Xususan Piskent tumanida ham bir qator mavjud bo'sh turgan davlat idoralari va xo'jalik jamiyatlari ustav fondida davlat ulushi bo'lgan xo'jalik jamiyatlariga tegishli obyektlar, ma'muriy va ijtimoiy obyektlar xatlovdan o'tkazilmoqda. Holatlar albatta har xil, bo'sh turgan, samarasiz foydalanilayotgan yer maydonlari, bino inshootlari aniqlanyapti. Piskent tumani bo'yicha jami 71 bo'sh turgan davlat obyektlari aniqlangan. Mazkur aniqlangan bo'sh turgan davlat obyektlarini kelgusida samarali foydalanish maqsadida ularning balans saqlovchilari tomonidan agarda manzilli dasturi bo'ladigan bo'lsa, o'zining yo'nalishida davom ettirish, samarali foydalanish bo'yicha bizlarga taklif berishadi. Agarda u bo'yicha dastur ko'zda tutilmagan bo'lsa, manzilli dasturlari mavjud bo'lmasa, unda o'sha obyektni salohiyatli investorga sotish yoki ijaraga berish choralari ko'riladi. Hozirda ikkita davlat obyekti, ya'ni Oqtom mahallasi joylashgan sobiq maktab binosi hamda Fayzobod mahallasida joylashgan sobiq maktab bino inshootlari hozirgi kunda hokimiyat balansida bo'lgan shu obyektlar viloyat hokimining tegishli qaror loyihasiga asosan savdoga chiqarish rejalashtirilgan. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash, ularga qator imtiyozlar berilishi natijasida ishbilarmonlar uchun qo'shimcha imkoniyatlar yaratilmoqda. Natijada Piskentda ham tadbirkorlik, ayniqsa kichik biznes va xususiy tadbirkorlik rivojlanyapti. Tumanimizda 1970 tadbirkorlik subyektlari ro'yxatdan o'tgan. Shulardan 1062-tasi kichik biznes subyektlari vakillari kiradi. Shulardan birini hududida turibmiz, hozir ishlab chiqarish maydon guvohi bo'lib turibsizlar. Bu ushbu korxonaning nomi Laylak uyi karyer stroy mas'uliyati cheklangan jamiyati. Ushbu korxonamiz 2019 yilda o'z ish faoliyatini boshladi. Yejro auksion orqali 2 gektar yer maydoni olib, hozirgi kunda Eron davlatidan ishlab chiqarish uskunasini olib kelgan. Ushbu uskunaga 50% miqdorida o'zlarini mablag'lari hisobidan qolgan 50%ga bank kredit hisobidan olishgan. Hozirgi kunda bular qurilish uchun juda zarur bo'lgan qum shag'al mahsulotlarni ishlab chiqarishadi. Korxonamiz 2019 yil ishga tushirildi. 16 kishini ish bilan ta'minlaganmiz. Bir kunda 800-900 tonnagacha mahsulot chiqarib beryapmiz. Shu 2019 yanvar oyida auksionda 2 gektar yer 446 million bo'lganmiz. Ishlab chiqaradigan mahsulotlarimizni shu bugunga qadar Toshkentda, shu Piskent avtoyo'llarida beryapmiz. Kelajakda beton zavod qurmoqchi bizlar. Beton mahsulotlari yetkazib bermoqchi bizlar. Mazkur korxona bo'sh yer maydonini sotib olib ish boshlagani va 16 nafar piskentlik ish o'rniga ega bo'lgani yaxshi natija. Ammo afsuski, tumanda bo'sh inshootlardan foydalanish bo'yicha muammoli holatlar ham mavjud. Masalan, Saytobod mahallasi hududidagi mana bu bino bir necha yillardan buyon hech kimga foyda keltirmay turibdi. Kamiga mahalla ahlini biroz bezovta ham qilyapti. Bu asosan mahalla fuqarolar yig'inining hududi bo'lgan, binosi bo'lgan, mahalla fuqarolar yig'inining binosi bo'lgan. O'sha paytdan beri 10 yil, 20 yil davomida bo'lib turgan xizmat qilgan. Kolxoz jamoat xo'jalik paytida, shirkat xo'jalik paytida, fermer xo'jalik paytida. Bu eski mahalla binosi bo'lgan burun. Talabga javob bermagan, chakka o'tib, shpillari sinib, boshqa qilingan. Bu bino 10 yillar davomida mana shu xunuk ahvolda turibdi. Har xil ko'chadagi kechirimlari, mana shu mahallaning ko'rkini buzib turgan bino hisoblanadi.
Çünkü bunun maksadı bir neçe bari var. Tuman hakimlerine, benim de aldığım rehberlerine müracaat kılınken investor tapışı maksadı da bugün günde ben şu investor tapıldı. İşler yeniden kuda halası getirdi. Yıllar devamında itibardan çette kaldırılgen maskur eski bina hakkında tuman mutasaddıları çare kurulgenini malum kıldı. Bu abek 2020 yılı yılı başıya auksiyon savdoları çıkazılgen bir sum kıymeti de. Bunu auksiyon galibi innovasyon Quality Work degan MCG korxonasi rahbari 1 million 1 so'm qiymatida xarid qilib auksion g'olibiga aylangan. Bu obyektni sotib olish maqsadi tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun tikuvchilik va qo'shimcha nima deydi loyihani yer maydoni yetarli bo'lgan taqdirda bir maishiy xizmat joylari barpo etish uchun sotib olgan, loyiha ishlarini hammasini boshlagan, qurilishga ruxsat olgan, APZ hujjatlarini hammasini tayyorlagan 1 milliard so'm investitsiya sharti belgilangan. Bu qurilishni mana bu obyektni eski bino bo'lgan, buni buzib, yangidan amalga oshirishda shu nima deydi, yer maydonida ozgina aniqlik, yer maydoni u kvadraturasida ozgina aniqlik kiritilmaganligi uchun 1 metrmi, 2 metrmi o'shanga bu tadbirkor qisman vaqtincha to'xtatib loyiha ishlarini amalga oshirishdi. O'sha auksion savdolari bo'yicha imzolangan shartnomani yangidan shartnoma tuzib, investitsiya majburiyatiga o'zgartirish kiritish niyatida. Auksion savdolariga chiqarilganda 343.2 metr kvadrat qilib chiqazilgan. O'sha savdoga qo'yilgan metr kvadraturasida 1 metrmi qanchadir razinitsa bo'layotganligi uchun hozir qisman vaqtinchalik cho'zilib turibdi. Mutasaddilar fikri bilan aytilganda, kichik bir sabab bilan ish boshlanishini orqaga surayotgan tadbirkor bilan uchrashib, vaziyatga aniqlik kiritish uchun qancha vaqt kifoya qilar ekan. 1 yoki 2 metr kvadrat joy sabab bu hududning mana shunday xunuk bir manzara kasb etib turishidan kimgadir foyda bo'larmikin? Tadbirkorga har bir kun g'animat emasmi? Tuman hududidagi bo'sh turgan, foydalanilmayotgan yana bir katta obyekt holatini o'rgandik. Piskent tumanidagi faoliyati tugatilgan O'z paxta sanoat aksionerlik jamiyatiga qarashli sog'lomlashtirish maskani binosi va unga tegishli katta hudud. Bu joy bir paytlar juda ham so'lim va obod bo'lganini tasvirlardan ko'rib payqagandirsiz. Ammo afsuski, yillar davomida bu yerda tinchlik hukmron. Qarovsizlik natijasida bino nurab, hovlidagi bog' yovvoyilashib boryapti. Bu obyekt 2011 yil shu shifomadat yo'nalishida ishga tushirilgan va o'sha paxta sanoat xodimlari kelib namoyish maskani bo'lgan. O'sha paytlarda paxta sanoati qarzdorligining hisobiga hozirgi kunda shu ahvolga kelib tushgan bu bino va majburiy ijro tomonidan o'sha qarzdorlik undirish yo'nalishi iqtisodiy sud qaroriga asosan 3 milliard baholangan auksionga qo'yilgan va paxta sanoati o'zi shu binoni orqasidan qarzdorligi 495 millionga hozirgi kunda qarzdorligi bor. Bu hozirgi kunda 7 yildan beri shu holatda turibdi. Shu mana auksionga qo'yildi. Shu tadbirkor tomonidan agar olinsa bir chiroyli bir maskan bo'ladi. Auksionga qo'yilganiga bir 4 oy atrofida bo'ldi. Holat tasvirlardan ayon. Mutasaddi ma'lumotini ham tingladingiz. Shu o'rinda qo'shimcha izohdan o'zimizni tiydik. Faqat aytmoqchi bo'lganimiz shuki, kelajakda aynan shu hududda katta bir korxona faoliyat boshlasa, 100 ga yaqin piskentliklar ishlasa deymiz. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlanishida kredit mablag'larini maqsadli tayinlanishi va samarali ishlatilishi juda muhim hisoblanadi. Yaminjon ota chorvachilik fermer xo'jaligi misolida bu fikrimizni isbotini ko'rishimiz mumkin. 93 yildan beri shu yerda qurilish qilamiz. Chorvachilikka mashhurlarni hammasini fermalarni o'zimiz qurdik. Avstriyadan olib keldik 14 yil yaxshi bo'ldi. Shunga yana qoz Gollandiyaning Sharp kompaniyasi bilan shartnoma qildik 1 yil oldin. Shular bilan shartnoma qilib, Xalq bankiga murojaat qilib, 1 milliard 425 million kredit olib, 66 bosh Gollandiyani tanlab o'zimiz olib keldik. Hozir kunga kelib endi bular nasllashib boshlashdi. Hozir har bir sigirimiz 22-21 litrdan sut beradi, hali bir oy bo'lmadi. Endi mana shu noyabr oxirigacha hammasi tug'ib bo'lish kerak. Shunda sutimiz 1.5 tonnaga mo'ljal qo'yibdik.
chiqib qoladi Alloh xohlasa. Yer oldik, birinchi 15 gektar oldik. Keyin Avstriyadan mol olib kelganimizdan keyin hokimimiz yana 22 gektar yer qo'shib berdilar. Jami 37 gektar bo'ldi. Shulardan hozir yarmiga makkajo'xori ekdik, yarmiga silis qildik. Bedamiz bor 7 gektar. Shularni hozir hammasini hosilini yig'ishtirib bo'lib joylashtirib qo'ydik. Endi mana shu oxirgi beda o'rimimiz qoldi. Yani bu jarayonlarda yani qiyinchiliklar bo'lardi, qiyinchiliksiz ish bo'lmaydi-ku. Pandemiyada sal mollarning kelishi to'xtadi, lekin uni ham yaqat murojaat qilib Belarusiyadan ruxsatnomasini oldik, boshqa qildik, lekin may oyiga yetkazib keldik mollarni. To'xtalishlar bo'lmaydi, kredit bo'yicha ham hech qanaqa qiyinchiliklar bo'lmadi, hammasini qilib berishdi. 24% berdi, Xalq banki 8%ini anaqa tadbirkorlar palatasi Endi 7 yilga to'la berishdi ular oldindan to'liq. 7 yil muddatga oldik, 9 oylik o'tasi bilan. Mana lug'u tas xos ketotdi, foizini to'lab yurimiz. Hammasi yaxshi. Mana sig'irlar xudo xolasa sutga kirib ketdi. Endi bu yerga qiyinchilik bo'lmaydi. Hozir 5 ta odamni ish bilan ta'minladik, yana 2 taga ko'paytiramiz. Sutlarimiz ko'paysa keyin o'sha ekspeditorlarni olamiz, bitta shobir olamiz. Shu shaharga firmalar bilan shartnoma qilib qo'yganmiz, shularga olib borib topshirib turamiz. Kelgusida rejamiz o'zimiz yana bitta qayta ishlaydigan korxona ishlaymiz. Hozir o'shanga joy qoldirdik. Fundamentlarni qilib qo'yganmiz, ko'rgan bo'lsangiz fermani bu yonida 20 ming yevroga gaplashdik abarudunyalarni. O'sha gallandski tipda sir chiqarish uchun qayta ishlaymiz. Joylar ham tayyor. Tadbirkor yer berilishida ham, kredit ajratilishida ham imtiyozlardan, imkoniyatlardan unumli foydalanib, o'z ishini yaxshi yo'lga qo'yib olgan. Rejalar ham istiqbolli. Chorva mollarini parvarishlashda, ularni oziqlantirish, ko'paytirish bo'yicha ham chet ellik hamkorlar maslahatlari asosida ishlar yo'lga qo'yilmoqda. Kelajakda bu korxona ish o'rinlarini ko'paytirish, sut mahsulotlarini ishlab chiqarish, umuman faoliyatini kengaytirish orqali tuman iqtisodiyotiga salmoqli hissa qo'shadigan fermer xo'jaliklaridan biriga aylanadi. Tumanimizda jamiga 1248 ta yo'nalish kichik biznes subyektlari faoliyat ko'rsatyapti. Va bundan bu yilgi yilda 394 ta o'tgan va 176 yuridik maqomiga ega. Oldingi yilga nisbatan 44 ta ko'paygan. Va bu yilgi yilda mana shu ijro orqali kreditda agar yerlar sotuvga chiqarilgan, undan 18 tasi 1 milliard 428 million summada sotib olingan tadbirkorlar tomonidan. Hozirgi kunda ish mukammal darajada ketyapti har biri bo'yicha. O'sha loyiha smetalari bo'yicha bir to'xtalish bo'layotgani yo'q. Qancha keng ko'lamda ish olib borilyapti tadbirkorlar bilan. Imkoniyatlar yaratilgan. Har bir sektor bo'yicha. Piskent tumanida bunday samarali loyihalar ko'payishi, bo'sh yer maydonlaridan unumli foydalanishni tashkil etish bo'yicha amaliy ishlar sur'ati yangi bosqichga ko'tariladi. Natijada tuman iqtisodiyoti yanada rivojlantiriladi deya umid qilib qolamiz. Zero buning uchun yetarlicha huquqiy va iqtisodiy asoslar bor.